sırasız min üçün daim. Şirin sözüm mihirge bayim. Bu niskine yüzleri ayim. Sizni cüde yakşı köremen. Siz men için tükelmez devlet. Varligingiz o'zi ulkan baxt. Oyog'ingiz ostida jannat. Sizni juda yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Pastirg'om tumani yangi san'at va xalasga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Sharofat onamni 57 yoshdagi tavallud ayyomi bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Umar amakim nomlaridan, qolaversa farzandlari Rossiyadan Jonibek akamlar, Jasur akamlar, Turkiyadan Xursanoy opamlar, Gulnoz opamlar, shu yerdan qolaversa kelinlari Shahnoz opam, Rossiyadan Lola opam, shu yerdan boshlaymiz birgalikda. Onam meni bir tanim, yeganim meni bu dunyoda. Bari yuğum anam, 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 anam beni. Bir tanem yeganem beni. Bu dünyada bari yuğum. Assalamu alaikum, hürmetli hanımlar ve canımlar, hürmetli kadri balan, kadri donlar. Assalamu alaikum. Sharofat ona tavallutda yumlanmak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar 57 yoshlardan qancha olibsiz. Umar aka sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizlarga olislardan bir-biridan mehribon farzandlaringiz juda ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizda xushalov bayram katta shodiyona. Bizning mehribonimiz, oilamizning fantaziy sarishtasi, bizning jannat makonimiz, onajonimiz bugun shukrona kunlari, tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari, bayramlari. Albatta onajonimizga eng chiroyli dasturlarda tayyorlab qo'ysangiz, nimagaki bizning onajonimiz biz uchun eng chiroyligimiz, biz uchun hayotdagi ustozimiz, hamsirdoshimiz, ishongan tog'imiz bo'lgan oilamizning farishtasi, sarishtasi, duogo'yimiz. Albatta onajonimizga eng chiroyli gullar bo'lsa, onajonim degan gullarni olib kelsangiz jannatim onam degan yozuvlar albatta bo'lsin. Nimagaki bizning onajonimiz jannat inson deb aynan siz uchun olislardan Rossiya diyorlardan Jonibek akamlar, Jasur akamlar, qolaversa Turkiya diyorlardan Xursanoy opamlar nomlaridan, Gulnoz opamlar, shu yerdan keliningiz Shahnoz opamlar, Shahnoz opam Rossiyadan, shu yerdan Lola opamlar nomlaridan aynan siz uchun. Barcha farzandlar, nabiralar nomlaridan ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta guldura asbob-uskunalar bilan birgalikda. Qolaversa olisdagi shu yerdagi farzandlaringiz bilan bir-biriga gaplashib chiqsam, onajonimizni davraga taklif etsangiz, onajon yozuvlarni yozsangiz, onajonimiz yo'llarida oilamizning ustuni, bizlarni qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, tirik qalqonimiz bo'lgan padar bizlarimiz shu yerda bo'ladilar. Albatta biz uchun eng aziz otajonimizga eng aziz sovg'alarni olib kelsangiz edilar. Aynan siz uchun Umar aka dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan buyuk Alloh taolaning kalomlari tushirilgan, buyuk Rahmonning kalomlari tushirilgan, insoniyatni yomonlikdan qaytarib yaxshiga yo'llaydigan, hattoki jannatga yo'llar yozilgan, albatta Qur'oni Karim joy namoz tasbihlar olib kelganmiz. Guldiroz tasbihlar bilan qabul qilib olasiz, rahmat. Albatta qalbi xabas emas, bir-biridan mehribon farzandlaringiz, olisdagi shu yerdagi farzandlaringiz sizlar uchun yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizning oilamiz ustuni, ham qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, padar bizlarimiz, qolaversa oilamizning farishtasi, sarishtasi, mehribonimiz, jannat makonimizga qalbimizda, yuragimizda to'rt qatorda izhorlarimiz bor. Albatta shuni yozib qo'ygandik, ota-onamga o'qib berasiz deb iltimos qilganda, agar mayli desangiz man sizga shuni o'qib berardim. Barcha farzandlar yuragida g'unchalar ochilgunicha, qalbimda baxt nuri sochilgunicha, tashvishu alamlar yechilgunicha, otam bilan onam qaramay tursa, ishlarim o'nglanib ketgunga qadar, bo'ylarim samoga yetgunga qadar, mehnatim omadni tutgunga qadar, otam bilan onam
qaramay tursa. Shuncha dard qayg'uni ko'rgani yetar. Ko'nglida armonni o'rgani yetar. Quvonchli kunlarim kelganda shu dam otam bilan onam qaramay tursa. Ey Xudo so'rayman sendan qo'l ochib. Tunlari duoga nurli yo'l ochib, poyiga ming zarur durlarni sochib. Otam bilan onam qaramay tursam deya mana shunday joy bo'lgan satrlarni barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bosh bo'lsa yana bir bor guldiroz qatsaklar bilan birgalikda albatta yana bir bor joy bo'lgan bayramlar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, xursandchiliklar, sharofat ona 57 yoshlar sizga muborak bo'lsin, 57 bahorlar muborak bo'lsin. Mana shu kunlar kabi siz ham har doim chiroyli bo'lib yuring. Bahoriy sizni kayfiyat tark etmasa, albatta Umar akam bilan birgalikda qo'shiq qarab birgalikda chiroyli umr zarralik qiling. Har doim eng bebaho ne'matlarimizdan biri bo'lgan sog'lik, salomatlik sizni tark etmasa, albatta tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak, tug'ilgan kunda nimadir kamday bo'lib qoladi. Sog'lik siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz bor. Albatta men ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Qani hammamiz birgalikda happy birthday, birgalikda ketdik. Rahmat, rahmat yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas. Xursand bo'lmoqni aynan siz uchun maxsus sovg'alar bor ekan, tilla buyumlar bor ekan, marhamat keltiramiz, albatta chiroyli qilib taqib qo'yamiz. Mehmonlarning guldiras qatsaklari sadosida albatta marhamat. Rahmat, barchaga rahmat, yana bir bor tavallud ayyomlar, ajoyib bayramlar muborak bo'lsa. Hozir siz uchun yana bir ajoyib savol qildim bor ekan, undan keyin albatta ichkariga kiramiz. Nimagaki buni ichkarida amalga oshirib bo'lmaydi, shu sababli sizlarni mana shu yerga bo'lgan tashqariga operatsiya oldiga taklif etdik. Aynan sizlar uchun bir biridan mehribon farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, albatta xonadonimizga tashrif buyursangiz. Xonadonimizga albatta tashrif buyursangiz, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz, oilamizning farishtasi, sarishtasi, mehribonimiz, onajonimizni tabriklaydigan bo'lsangiz, albatta ota-onamizga ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'ygan deganlar, aynan sizlar uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar. Sizlar uchun yana bir ajoyib sovg'a. Umar aka ko'ryapman-ku, juda xafa bo'lyapsiz. Lekin aynan sizlar uchun tashqarida qilinadigan sovg'a bor. Farzandlaringiz bosh harakat qildilarki, ota-onamni xursand qilsak, ota-onamizni o'zgacha tarzda xursand qilishni xohlaymiz deganda, aynan sizlar uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar. Shunchaki bu tarafga burilamiz, maza qilib aynan siz uchun tayyorlangan sovg'alarni qarab tomosha qilamiz bu tarafga. Hammamiz birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Aynen sizler için, fakat kire kire kirekinizi kurtarışıyor, kumlinizi kurtarışıyor. Halbuki kire, maile bilseniz, umarak birinci geldi mikrofonu size göre.
bitta shu yerda tabriklab qo'ying onajonimizni. Keling, unda sizga faraxoling. Olisdagi farzandlaringizga, shu yerdagi farzandlaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklar sizga eshitamiz. Marhamat. Yaxshiroq ishlab oling. Baxt tilayman. Omad tilayman. Ey, rahmat bolalarimni hammasiga rahmat. Eskut, sog' bo'lsin ballarim. O'z oyoqda yur. Sog' bo'lsin. Kusha qari ballarimni yaxshida ushlab qo'ying. Ayya qattiq-qattiq gap. Dada qattiq. Ocha gapiring. Assalomu alaykum. Uzoqdagi yurtda yurgan bolalarim uchun nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetsin. Farzandlari ko'paysin. Baxtimizga sog' bo'lsin. Omon bo'lsin. Kelgan mehmonlarga ham rahmat, sog' bo'ling. Hammalaringizni tavallud yoshlarga yetib yurishlaringiz Zodan so'rayman. Sog' bo'lingizlar, rahmat kelganlar. Rahmat, bitta guldur assotsiyalar bo'lsalar, rahmat. Unda marhamat, ichkariga kiramiz. Yaxshi tarona bilan davom ettiramiz. O'yin kulgi qilamiz. Albatta, bayram bo'lsa, marhamat, ichkarida o'yin kulgi bilan davom ettiramiz. Shu yerda o'ynamaymiz deyapti-ku. Boshlagandan beri ichkariga kiramiz deyaptilar. Marhamat, o'yin kulgi. Xohlasangiz, shu yerda xohlasangiz ichkarida birgalikda. Come on.
rahmat devlatlar, juda rahmat yerimiz bo'lgan malikaga, tug'ilgan kunlarga, xursandchiliklar bo'lsa. Albatta, shunday chiroyli bayram bo'ladiganlarni davom ettiramiz. Rahmat hammamizga rahmat bo'ladi. Esdalik uchun sizlarga tushib olamiz. Faqat esdalikka qoladi, qolaversa tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Rahmat. Onajon yozuvni yerga kelib olamiz. Hammamiz esdalik uchun bilganlikda sizlarga tushib olamiz. Va chegirilgan mehmonlarga albatta oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.